Kenaye, kech olgan yangi tapchikingiz berib turamizmi? Surayxon, mani oyog'im razmeri 36, sizniki esa momiqqina oyoqlaringiz 48 bo'lsa, to'g'ri kelarmikin? Keladi, конечно. Kenaye, mana kiyimingizni berib turing. O'zi hech kim kiymayotgandi. Kim kiyarkin deb kutib o'tirgan edim. O'shaman-da, rahmat. Kenaye, mana bu sipochkangizni menga bir kunga berib tura olasizmi? Surayxon, bu axir yangi bo'lsa, qarang mana itni ketkasi bilan turibdi, hech kim taqmagan hali. O'sha mantaqaman deb birinchi. Voy qarang-a baxtligingizni. Qaring-a, rahmat. Bo'pti, Kenaye, yaxshi o'tiring, men ketdim. Yaxshi borib keling, Surayxon. Surayxon, nima bo'ldi sizga? Diplomagandek, o'shani kirsashir bilan yuvdik, kraska sepib. Aytdim bu apresni mana kim kiyib ketdi deb. Nima balo bo'lo jangidan kelyaptimi bechora tapchikam? Surayxon? Tapchikam qani? Cho'ntagimda? Xudoga shukr, o'sha omon qopdi-ye. Yo'q, uzilib ketdi, o'shaning chuchugimga savoluvdi. Nima? Keniga, sumkangiz berib turing. Hozir sumka kerakmi desanga? Qarab tur. Mana Surayxon, rahmat Keniga, oyim so'ragandilar. Nima? Surayxon, to'xting. Oyjo. Kelin. Bo'pti, oyimnikiga ketdim. Bir oydan keyin qaytarib olib kelish esidan chiqmasin.